Hop. Buni ham yuvib, toza qilib berdik. Mana, salonlari toza. Hop, oldi bagajini ham ko'ramiz. Oldi bagajini frunk deyiladi. Hop. Oldida o'sha o'zini зарядный устройство lari bor. Hop. Teslaniki istalgan joyda 220 ga tiqib zaryad qilsa bo'ladi. Hop, unikini ham ko'ramiz. Hop. Buniki ham xuddi shunaqa. Зарядное устройство. Adapter. Hop, xullas, ushbu ikkita avtomobiliga, ya'ni bular er xotin mashinasi, firmadagi mashina. Ikkalasini ham model Tesla Model Y, faqat yilida farqi bor. Hozir endi bu ikkalasini ham zavodga olib borib topshirib